Sizlarmi? Rahmat. Nimalar olib Mana kelyapsan? sizlarga shirinlik olib keldim. Assalomu alaykum. Rustamovichdan sizlarga salom. Ichib oldingmi, bolam? Hmm? Ichdim. Bo'kkunimcha ichdim. Siroj, Bugun bayram. nima bo'ldi, bolam, senga? Mana. Nima bu? Bumi? Rustam akani o'g'liligim to'g'risida xulosa. Ko'ring. Siroj, o'zingga kelib olgin, bolam, keyin gaplashib olamiz. Yur, bolam, uyga kiraylik. Bugun hamma bilsin. Men Rustam akani o'g'liman. Voy, ichib olganmi bolang? Ha, ichib olgan. Ichim bu. Shunga hayronman-da. Tinchlikmi, nima bu shovqin? Akam. Bolam, nima deyapti bu? Yo'q, mast. Ko'p ichib yuboribsan. Kirib uxla. Menga Oy. bering. Mana. Qondosh ukangiz bilan tanishing. Tanishganimdan xursandman. Denka javobi. Sen kirib, xonangga kirib dam olgin, ertaga gaplashamiz, bor. Yurgin. Ko'p ichib yuboribsan, bolam. Yur. Manda qilmasang-chi. Ey bola. Kayfing oshib qopti, bor dam ol dedim. Undan keyin yana yerga tegib ajrashdimu. Sizni xotinlaringiz o'laveradi. Meni erlarim tashlab ketaveradi. Kulish kerak, aka, bu hazil, bu hazil. Menga qara. Xo'p, o'tiring. Men ish bilan keldim. Choy poy iching. Yo'q. Rahmat. Xullas, ukang ko'chada yuribdi. Sen erga tegib, boy erkaklarni pulini sog'ishga juda ustasan. Yo'lingni topib ketasan. Gap qisqasi, Siz? Sizga nima kerak bu meni uyim? Shu uyni men sotib olmoqchiman. Seni nima ishing bor? Sotasan? Bilmasam. Uy nechi pul turishini bilmayman. Ikki qavat. Olti xona. Xo'p. Mebel, hamma narsa, jihozlar bilan 100 ming beraman. Bo'ladimi? 100 000? Ha. Bu 10-этаж uyni hech kim 100 mingga olmaydi. Ha? Tortsa 70 ming. Faqat hoziroq Murod bilan bor. Yo'q, yaxshi narx. Kelishdikmi? Bo'ldi. Xo'p. Men aytgan odamni nomiga o'tkazib berasan. Ber, avansi. Avans. Ha, avans. Mana, Mana avans. bu avans. 3 ming. Uy ro'yxatidan ham o'chasan. Hı? Sotganimdan keyin o'chaman. Notariusga borib, nomiga o'tganidan keyin Ish qilib aldab ketmaysizmi? Sizlarmi? Rahmat. Nimalar olib Mana kelyapsan? sizlarga shirinlik olib keldim. Assalomu alaykum. Rustamovichdan sizlarga salom. Ichib oldingmi, bolam? Hmm? Ichdim. Bo'kkunimcha ichdim. Siroj, Bugun bayram. nima bo'ldi, bolam, senga? Mana. Nima bu? Bumi? Rustam akani o'g'liligim to'g'risida xulosa. Ko'ring. Siroj, o'zingga kelib olgin, bolam, keyin gaplashib olamiz. Yur, bolam, uyga kiraylik. Bugun hamma bilsin. Men Rustam akani o'g'liman. Voy, ichib olganmi bolang? Ha, ichib olgan. Ichim bu. Shunga hayronman-da. Tinchlikmi, nima bu shovqin? Akam. Bolam, nima deyapti bu? Yo'q, mast. Ko'p ichib yuboribsan. Kirib uxla. Menga Oy. bering. Mana. Qondosh ukangiz bilan tanishing. Tanishganimdan xursandman. Deng javobi. Sen kirib, xonangga kirib dam olgin, ertaga gaplashamiz, bor. Yurgin, ko'p ichib yuboribsan, bolam. Yur. Manda qilmasangchi. Ey bola. Kayfing oshib qopti, bor dam ol dedim. Undan keyin yana yerga tegib ajrashdim-u. Sizni xotinlaringiz o'laveradi. Meni erlarim tashlab ketaveradi. Kulish kerak aka, bu hazil, bu hazil. Menga qara. Xo'p, o'tiring. Men ish bilan keldim. Choy poy iching. Yo'q. Rahmat. Xullas, ukang ko'chada yuribdi. Sen erga tegib, boy erkaklarni pulini sog'ishga juda ustasan. Yo'lingni topib ketasan. Gap qisqasi, Siz? Sizga nima kerak bu meni uyim? Shu uyni men sotib olmoqchiman. Seni nima ishing bor? Sotasan? Bilmasam. Uy nechi pul turishini bilmayman, 2 qavat. 6 xona. Xo'p. Mebel, hamma narsa, jihozlar bilan 100 ming beraman. Bo'ladimi? 100 ming? Ha. Bu 10-etaj uyni hech kim 100 mingga olmaydi. Ha? Tortsa 70 ming. जी, अब आप इसके अगले episode में देखेंगे कि वो सर्द दिसंबर की शाम थी। आसमान पर बादल इस तरह बिखरे थे जैसे किसी के दिल से अधूरे ख्वाब। शहर की एक पुरानी लाइब्रेरी के कोने में बैठी हया खामोशी से किताब के वर्क्स पलट रही थी, मगर इसकी आंखें लफ्ज़ों पर नहीं, यादों पर जमी थी। हया एक सादा सी लड़की थी, कमगो, गहरी सोच रखने वाली। वो अपनी दुनिया में रहने वाली लड़की थी, जहां एहसासात शोर नहीं मचाते थे, बिल्कुल दिल में खामोशी से पलते थे। इस लाइब्रेरी में पहली बार इसकी मुलाकात अज़ान से हुई। अज़ान एक संजीदा, खुददार और कदरे मगरूर सा लड़का। इसकी आंखों में अजीब सी थकन थी, जैसे उसने ज़िंदगी को वक्त से पहले समझ लिया हो। वो अक्सर इस कोने में आकर बैठता, खामोशी से किताब पढ़ता और चला जाता, ना सलाम ना बात। मगर खामोशियों के बीच में भी कुछ रिश्ते जन्म लेते हैं, कुछ रिश्ते जन्म लेते हैं। खामोश खामोश गुर्बत दिन गुजरते गए। दोनों की मुलाकातें रोज़ की आदत बन गई। कभी नज़रें टकराती, कभी मुस्कुराहट अधूरी रह जाती। हया ने महसूस किया कि अज़ान की खामोशी में भी एक कहानी है, एक दर्द जो लफ्ज़ों का मोहताज नहीं। एक दिन किताब वापस रखते हुए हया के हाथ से नोट गिर गया। अज़ान ने उठाकर दिया। आपकी तहरीर है। इसने पहली बार बात की। हया चौंक गई। जी, बस इतना ही कह सकी। नोट पर लिखा था, कुछ मोहब्बतें कही नहीं जाती, बस जी जाती हैं। अज़ान ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ नोट वापस कर दिया। फिर तो आप बहुत मजबूत हैं। वो एक जुमला मगर हया के दिल में गूंजता रह गया। मोहब्बत का एहसास दोस्ती का आगाज़ हुआ, आहिस्ता, बहुत आहिस्ता। चाय के कप, अधूरी बातें, खामोशी, मुस्कुराहटें। हया ने जाना कि अज़ान के वालिदैन एक हादसे में इसे छोड़ कर गए थे। अब वो तन्हाई को अपना हथियार बना चुका था। अज़ान ने जाना कि हया एक टूटे हुए घर की बेटी है, जिसने ख्वाब देखना तो सीखा मगर मांगना नहीं। मोहब्बत दोनों की को हो चुकी थी, मगर इकरार कोई ना कर सका, क्योंकि कुछ मोहब्बतें हिम्मत मांगती हैं और वो हिम्मत दोनों में नहीं थी। अचानक एक दिन अज़ान लाइब्रेरी ना आया, फिर अगले दिन भी नहीं और फिर कभी नहीं। हया ने जाना कि अज़ान बैरून मुल्क चला गया है, बगैर बताए, बगैर अलविदा। वो रात हया ने बहुत रोकर गुजारी। खामोश मोहब्बत का दुख सबसे गहरा होता है, क्योंकि उसका कोई गवाह नहीं होता। साल गुजरे। हया ने खुद को संभाला, लिखना शुरू कर दिया और एक मशहूर नावल नगार बन गई। इसके नावलों में एक किरदार बार बार आता, खामोश, उदास, अज़ान जैसा। और अज़ान वो भी लौट आया था, मगर अब कामयाब, मजबूत और एहसास नदामत के साथ। एक अदबी तकरीब में दोनों आमने सामने थे। अज़ान ने कांपती आवाज़ में कहा, मैंने तुमसे मोहब्बत की थी मगर डर गया था। हया ने आंखों में नमी लिए मुस्कुराकर जवाब दिया, और मैंने तुम्हारा इंतज़ार किया था मगर खुद को खोया नहीं। कुछ मोहब्बतें वक्त मांगती हैं, कुछ ज़ख्म भरने का मौका। अज़ान ने इस बार खामोशी का सहारा नहीं लिया। इसने हया का हाथ थाम कर कहा, अब अगर देर हो जाए तो। हया ने आसमान की तरफ देखा, वही बिखरे बादल। मोहब्बत अगर सच्ची हो तो देर में भी कबूल हो जाती है। ये थी हमारी आज की स्टोरी। अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, ताकि हम अगली दफ़ा आपसे ऐसे भी अच्छी स्टोरी लेके आ सकें। दुआ में याद रखें। खुदा हाफ़िज़।